İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus aytilmay izhor, aldadim akkor, takror va takror, sarson namus qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, nomussizlarga, yolg'on namus tashlab ketilgan, qadri to'kilgan Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Hoş, nima gap? Janjaldan ancha tinchib sovib qoldingmi? Qayoqda lola? Har kuni janjal. Nima bo'lyapti yana? Kim bilan janjal qilyapsan? Men janjal qilmayapman. Men janjal qilishga imkoniyatim ham, haqqim ham yo'q. Men faqat gap eshityapman. Bilaman, shunday bo'lishi aniq edi-ku. Hamma jiddiy. Boshqa gap yo'q. Nima ham qilardim boshqa? To'g'risi Sekin asta hammasi iziga tushadi. Ering nima deyapti? Hali ham anu megajinga uylanish niyatida yuribdimi? Uylanaman dedilar. Nima qilmoqchisan? Biror yo'lini o'ylab topmadingmi? Yo'q. Boshim qotgan. Hozir ham mana Farhod aka bilan ko'rishib keldim. Xuddi shu masalada. Unda qanaqadir fikr bor ekanmi? Xotinini indamasdan berib qo'yarkanmi, a? Uni ham qo'lidan hech nima kelmayapti. Faqatgina o'ylab siqilib yuribdi. Voy, o'lmasam. Demak, hammasi rasvo, a? Xuddi shunday. Hammasi juda ham rasvo. Bilasanmi, Alisher akam agar uylansa, umuman uyga kelmay qo'yadi. O'zi shundoq ham uyga kelmasdi. Nega kelmayapti? Qayerda yuribdi? Bilmayman. Kim bilan yuribdi, qayerda yashaydi? Hozir amakim bilan ham oralar yaxshi emas. Shuning uchun ularni ko'zlariga ko'rmaslikka harakat qilyaptilar. Amaking bilan gaplash. Shunda eringam o'z-o'zidan uyda yotadigan bo'ladi. O'sha uyda yashagandan keyin sekin-asta bir-biringizni ko'raverib, yana mehringiz tushadi. To'g'ri aytasan. Nega endi shu narsa oldiroq meni miyamga kelmadi? Telbamisan, dugonajon. Sen o'zing yaramassan. Nega mendan xolaqvol so'ramaysan? Ko'rishaylik, maslahatlashaylik demaysan. Endi men aybdorman, a? Mana gapiryapman-ku. Uyimdan chiqolmayapman deganing uchun chaqirmadim. O'zi shundoq ham. Bugun ham zo'rg'a chiqdim. To'g'risini aytsam, oyim uyiga o'taman deb chiqdim. Agar shaharga kelganim bilib qolishsammi? Oyjon, kun nima ko'rsatadilar? Bo'lmasam, ortiqcha gap-so'zga ma'no yo'q. Sen undan ko'ra tezroq uyinga borginda, sen eringni maqtab, qaynotangni eritishga majbur qil. Hozircha eng yaxshi usul shu. To'g'ri aytasan. Qo'l qovushtirib o'tirgandan ko'ra, hech bo'lmasa shuni harakatini qilish kerak. Endi nima qilaman? Bu nima ko'rgilik bo'ldi? Bu nima ahvol bo'ldi, ey Xudo?
G'olib? G'olib? Eshityapsanmi? Ahvoling yaxshimi? Tinchlik nima qilyapsiz bu yerda? Sen oldinga keluvdim. Ko'zingni ochmaysan. Uyg'onay demaysan-a? Tur. Uxlamaganman-da kechqurun. Nima keldingiz o'zi? Tinchlik emas. Tur, gaplashaylik, tur. Keyroq gaplashaylik, opa, iltimos. Uxlab oling. Tur. Kechqurun nima qilding shuncha? Nima ish qilding? Tonggacha qayerda eding? Opa, shuni keyin gaplashaylik, iltimos sizdan. Yo'q, hozir gaplashamiz. Tur, tur. Tur bo'l. Ichim siqilib ketdi. Tur, gaplashib olaylik. Nima bo'layotganini aytasan-ki, uxlaysan. Opa, boshim mortvordingiz. Boring, chiqing, keyin gaplashamiz deyman mana sizga. Uxlamaganman. Asabni buzmang, boring, chiqing, iltimos. Voy, o'lmasam. Nima baqirasan? Nega baqirasan menga? A, nima qilay, ko'rmayapsiz-u, to'g'ri gapga tushunmayapsiz-u. Siz bilan gaplashadigan ahvolda emasman hozir. Chiqib keting bari. Yaxshi. Ana endi mendan qutulmaysan. Xo'p, uxla. Lekin men mana shu yerdan ketmayman. Ko'zingni ochishing bilan shu yerda gaplashamiz. Xo'p. Jim o'tiring faqat ovoz chiqmasin. Senga gapirdim-da, yu devorga gapirdim nima? Aytgan joyinga keldim. Allaqachon kelgandir. Ha, allaqachon borgan bo'lish kerak. Men oldimdan qachon edi chiqib ketgan? Yaxshi. A, ko'rdim. Keyin gaplashamiz. Farhod aka, shoshmang. Faqat sizdan bitta iltimos. Xo'sh. Janjal qilmang, xo'pmi? Nega janjal qilaman? Bilmadim. Juda alamzada yuribsiz. Sizni vaziyatingizda hamma narsa bo'lishi mumkin. Janjal qilmayman. Shunchaki u bilan gaplashib olaman. U siz bilan gaplashmasligi aniq. Nima bo'lganda ham og'irroq bo'ling. Yana biror bir ishkal qilib yurmanglar. Xo'p dedim, ko'p bo'pti. Yana bir gap. Kafe manzilini men berganimni umuman aytib ko'rmang. Shahzoda, bo'ldi qilgin, aytmayman albatta. Qanaqa qilib aytaman? Onasi? O'ktam hali bishmabdimi? Ha, bo'shasa keladi-da dadasi. Nimaga shoshilyapsiz? A, shoshaman-da. Menga qara. Sen menga kelinini chaqirib yubor. Keliningiz onasinikiga o'tib ketgan. O'sha chiqib ketganimi? O'sha chiqib ketganichi. Ha, endi yuraveradi-da. Egasi yo'q, itga o'xshab. Xotin. Ha, bo'pti-bo'pti, gapirmadim. Assalomu alaykum. Keldingmi? Oying bilan g'ibatlaring ko'payib ketdimi? Uzr, oyijon. Ozgina ushlanib qoldim. Bunga hayron bo'lasan, kishi. Onasinikiga ham yasan tusan qilib kirib chiqadi. E, bas qil, xotin. Ke? Dadangni senda gaplari bor ekan. Sen chiqib tur. A, sen. Toba. Kel o'tir. Nima gap, qizim? Oying yaxshi ekan? Nevarasi, hammasi tinchmi? Ha, dadajon, hammalari tinch, rahmat. Qizim, senga bir narsani aytmoqchi edim. Nima ekan, dadajon? Aniqrog'i, men sendan kechirim so'ramoqchiman. Nimaga? Siz menga nima qildingiz, dadajon? Qaytanga men sizdan kechirim so'rashim kerak. Sizni shuncha muammoga tiqqan men bo'laman. Yo'q, qizim. Aslida Alisher bilan seni to'yingni harakatini boshlagan men bo'laman. O'sha paytda sizlarni to'yingizni qilaman, boshingizni qovushtiraman deb turib olmaganimda
Mana bu to'y ham bo'lmasdi. Mana bu muammolar ham bo'lmasdi. Uni ustiga Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Dadang ham bo'lmagan bo'lardi. Umuman hammasi joyida. Xuddi avvalgidek yashayotgan bo'lardik. To'g'ri aytasiz dadajon. Sizlarni ham oilalar tinch bo'lgan bo'lardi. Men sizlarga juda ham ko'p musibat keltirdim. Yo'q qizim. Unday dema. Nima bo'lgan taqdirda ham men sendan kechirim so'rab turibman hozir. Men seni qalbingdan nima o'tgan, nimalarni o'ylagansan menga qorong'u. Lekin men o'sha boshlagan ishimga o'zimni aybdor qilyapman. İltimos. Beni kechir. Yo'q dadajon. İçimde hiç nima yo'q. Men sizdan mingdan ming roziman. Faqat siz ham mendan rozi bo'ling. Qanaqa odamsiz o'zi? Keting bu yerdan. Sendan xotir olgandim. Keting bu yerdan. Bolamiz yaxshimi? Bu sizni bolangiz emas. Meni bolam bu. Nega qayta-qayta bitta gapni aytaverasiz? Bolamdan xotir olayman. Farhod aka, surbetlik qilmang deyapman sizga. Ketasizmi yoki men o'zim ketayman? Qizishma. Hozir hech kim hech qayoqqa ketmaydi. Ikkalamiz o'tirib ovqatlanamiz. Siz joydamsiz? Nimaga men siz bilan ovqatlanishim kerak? Meni hozir erim keladi. Ering? Ha, erim. Bo'lajak erim, tushundingizmi? Endi ketasizmi? Hop, mayli. Qani kelsin-chi, ko'raylik. Lekin anchadan beri o'tiribsan, kelgani yo'q. Kelmayapti-yu. Sizga nima? Nima ishingiz bor sizga? Men kutib o'tiraveraman. Qancha kerak bo'lsa shuncha kutaman. Sizga xalaqit beryaptimi? Go'zal. O'zingni yerga urmasang-chi, yonima, unga ikkinchi xotin bo'lmoqchimisan? Eri sevmaydigan, doim kaltaklaydigan, xo'rlanib yashaydigan ayol bo'lgandan ko'ra, ikkinchi xotin bo'lsam ham, suyukli, ardoqlanadigan bo'lish ming marta yaxshi. Tushundingizmi? Alisher hech qachon ikkingizga mehr bera olmaydi. Maslahatlaringiz uchun rahmat, endi keting. Meni qarorimni o'zgartirishga urinmang. Hech qachon o'zgarmaydi. Balki hozir ham Gulnora bilan birgadir. Go'zal, bir marta meni eshit. Tuzumisiz? Charchamayapsizmi? Gulnoraxonning oilasi tinchib ketdimi? Qaytib yana Alisher kuyovingiz bilan yashayotgan ekan. Ha, rahmat, Xudoga shukr. Yaxshi desa ham bo'ladi. Xo'sh, endi nima qilamiz? Biz aytgan ishlar nima bo'ladi? Siz shunday yuraverasizmi? Opa, bilmadim. Juda ham xijolatdaman qizimni yonida. O'zi hammani oldida g'alati bo'lib yuribman. Hamma bizni noto'g'ri tushunyapti. Ana mana shu gaplar uchun ham sizlar turmush qurishingiz kerak. Keyin sizlarni hech kim noto'g'ri tushunmaydi. Mana to'yi bo'ldimi? Bo'ldi deydi. Bosh og'rig'i bo'lmaydi, tushunyapsizmi? Bilmadim, opa, to'g'risini aytsam ikkilanib qoldim. Endi bunaqasi ketmaydi, kelin. Endi sizni kelin deb chaqiraveramiz. O'zim ham qiynalib ketdim lekin. Nega unaqa qilasiz? Qolganlarni o'ylab yuraversangiz, ha sizni kim o'ylaydi? Qachongacha bunaqa yurasiz? Ha, Dilshodjon ham boya qish qiynalib ketdi. Sizni yaxshi ko'rib qolgan. Og'zidan ma'rifat degan ismingiz tushmay qolgan. Qachon qarama?
Xoli canımızga qo'ymayapti bizi. Endi bo'ldi. Gap ko'paytirmang. Shu haftani o'zidayoq to'y qilamiz. Ikkingizni boshingizni qo'shtirib qo'ymasam bo'lmaydi. Yo'q, opajon, nimalar deyapsiz? Qanaqa to'y, qanaqa shu hafta? Bo'lmagan gaplarni qo'ysangizchi. Ha, o'tgan safar ham shunaqa dedingiz. Opajon, xo'p, yo'dimayapman-ku. Vaqtini yana bemalol gaplasharmiz. Demak rozisiz, a? Aylanib ketay o'zimni kelinimda. Umringizdan baraka toping. Hali xudo xolasa shunday baxtli bo'lingki, hammani havas keladi. Oyjon, sizga biror nima kerakmi? Hech narsa kerak emas. Dadang nima dedi? O'tirma bu yerga. Nega anqayasan? Senga savol beryapman. Nima dedi? Haligi. Kechirim so'radilar. Nima? Nimaga sendan kechirim so'raydi, ha? Haligi. Hammasi uchun. Sen aqling joydami? Nima uchun sendan kechirim so'raydi? Sen nima qilsang-ki sendan kechirim so'raydi? Nima dedilar? Shu to'yni boshlamasligim kerak edi. To'yni boshlaganim eng katta xatoim bo'ldi. Sen bilan Alisherni to'yini boshlaganim uchun kechir deb aytdilar. Ha, bechora yerim, ha. Shunchalik boshi egilib qoldi bechorani hamma yoqda. Hamma narsaga o'zini aybdor deb bilyapti. Shuncha dardi kamdek. Endi sendan kechirim so'rayaptimi? Men hech narsa qilmadim-ku, oyijon. Sen hech narsa qilganing yo'q. Agar sen buzuq qiz bo'lmaganingda, hozir shuncha muammolar bo'lmagan bo'lardi. Seni Alisherga olib bergani eng katta xatoyi bo'ldi. Aslida bu xato emas. Seni yaxshi qiz deb o'ylardi. Lekin sen yaramas qiz. Benomusliging xato bo'ldi. Ikkita katta oilani sho'rini quritding-a. Tushunyapsanmi shuni? Ha? Vijdoning qiynaladimi o'zi? Vijdoning qiynaladimi? Oyjon, meni kechiring. O'zi shundoq ham qiynalib yuribman. Hamma aybimni bilaman. Kechiring, oyjon. Qani endi imkonim bo'lsa, hammasini to'g'rilardim. Nimani to'g'rilaysan? Ha? Undan keyin o'zingni o'yladingku? Jazman, majazman yurib kimlardir bilan. Uyat. Sen umuman ko'zimga ko'rinmagin. Seni ko'rsam battar yomon bo'lib ketyapman. Seni qancha ko'p ko'rsam, shuncha nafratlanaman. Agar ko'nikadi deb o'ylasang, xato qilasan. Ahmoq. Ye, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshisizmi? Kechirasiz. Bugun bir bayram bormi sizda? Yo'q, hech qanaqa bayram yo'q. Ha, uzr, kiyinib olganingizga xabarsiz qoldim deb o'ylamanda. Ishingiz bilan shug'ullaning. Qanaqa bayram? Xo'p, uzr. Eshitaman, Nodir aka. Ah, Hilola, to'y qalay bo'lyapti? Men to'yda emasman. Nega? Tinchlikmi? Qayerdasan? Ishxonaga keldim. Oyim muzlar qoldilami? Yoki qochib keldingmi? Yo'q, qochib kelganim yo'q. Mazam bo'lmadi deb keldim. Nima, oyim muzlarni yolg'iz tashlab keldingmi? Tashlab kelmadim. Topim bo'lmadi dedim. Nega tushunmaysiz? Xilola, bir bahona topgansan-da. Bahona emas. Rostdan ham topim bo'lmadi. Bo'pti. Shunchaki nimadir qilgansan-da, xullas. Ha, bo'pti. Qayerdasiz? Xonangizdami? Shu yerdaman, ishxonada. Hozir kiraman. Xo'p, kel. Toba. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keldingmi?
Kechgacha uxlaysan deb o'ylagandim. Uxlab oladim bu ahvolda, uyda ham tinchlik yo'q. Nega? Nima bo'lyapti o'zi? Shu har doim gapda nima bo'lardi? Yo'q. Bu seni har doimgidek gap emas. Nima bo'lyapti o'zi? Nimalar qilib yuribsan? Pochcha hech narsa qilganim yo'q. Nima endi siz ham ertalabdan kelib olib, tergov qilish uchun kutib o'tiribsizmi meni? Kel uka. Ochiqchasiga gaplashib olaylik. Nimalarni reja qilib yuribsan? Menga ayt. Menda yashirin ish qilmasding-ku. Iltimos pochcha, meni tinch qo'yinglar, iltimos. O'zi hozir opamdan zo'rga qochib qutulib kelyapman. Nima qilyapsan, qayerga boryapsan deb boshim ortibdi. Menga qara, meni opam bilan ishim yo'q. Lekin men kecha kechqurun rosa qidirdim. Hech qayerda yo'qsan. Qayerga bording? Pochcha, men yosh bola emasman. Qayerda yurganimni, nima qilayotganimni sizlarga aytishim shart emas. Yosh bola emassan, albatta. Shuning uchun katta odamlarga gaplashib olay deyapman. Nima qilmoqchisan deyapman, xolab. Ko'rib turman, bir necha kundan beri kayfiyating yomon. Xolab, nimalar qilmoqchisan? Nimalarni o'ylab yuribsan? Ayt! O'ldirmoqchiman, o'ldirmoqchiman. Kim o'ldirmoqchisan? Ana Alisherni ham, xotinini ham, hammasini. Mana shu yerga kelib ketdi, bor-ku. Alamimdan nima qilish bilmayapman o'zi. Bo'ldimi, savolingizga javob oldingizmi? Xolab, aqlingni yig'. Assalomu alaykum. Mumkinmidi? Yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, tinchlikmidi? Ish qanday ketyapti? Rahmat, hammasi joyida. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Mayli, so'ra. Ish qilib yana go'zal haqida emasmi? Yo'q. Buni go'zalga aloqasi yo'q. Bu o'zim haqimda. Xo'p. Haliga odam homilador bo'lganda nimalar bo'ladi? Homilador bo'lganda? Ha, homiladorlik paytida nimalar bo'lishi yoki buni qanday sezish haqida bilmoqchi edim. Nima, o'zingni yomon his qilyapsanmi? Yoki nimadir yeging kelyaptimi? Yo, shunchaki bilib qo'yay deb so'ragandim. Ha, shungami? Men homilador bo'psammi debman. Yana ko'rinishingdan ham yaqinda turmush qurib, bir oy ichida homilador bo'lgan kelinga o'xshab yuribsan. Ey, qo'ysizchi, gapirmang. Bugun shunaqa bo'lib qoldi. Endi siz ham ustimdan kulmang. Nimaga kulaman? Juda ham yarashgan, chiroyli bo'lib yuribsan. Men seni hech qachon bunaqa kiyimda ko'rmagandim. Ha. Xo'sh, o'rgatasizmi? Aytaman albatta. Bir boshidan gaplashamiz. Uzr, biroz kech qoldim. Nima bo'ldi o'zi? Sizni 2 soatdan beri kutib o'tiribman. Bilaman, bilaman. Hecham kutilmagan narsalar bo'lib ketyapti. Nima bo'ldi? Nima ahvolingiz bunaqa tinchlikmi? Tinchlik. Tinchlik emas. Siz hech qachon meni bunaqa kutirmagansiz. Nimadir bo'lgan, aytgingiz kelmayapti, to'g'rimi? Ahvolingizni qarang. Yaxshiman deyapman-ku senga, go'zal. Undan ko'ra, kev bu narsa yo'qolaylik, meni qornim juda ham och qoldi. Yo'q, meni oyim chaqiryaptilar. Dadam so'rayotgan ekanlar, uyga borishim kerak. Unaqada sen bilan birga borib, dadang bilan gaplashamiz. Yo'q. Dadam uydagilarni jo'natsin deyotgan ekanlar. Bilasan-ku, buni hozir iloji yo'q. Hozir bunaqa ahvolda emas uydagilarim. Bilaman. Lekin dadam shunaqa debdilar. Nima qilay? Shuni aytyapman-da. Xo'p, go'zal. Dadangni oldiga borib gaplashib ko'ramiz. O'zim hamma narsani tushuntiraman, hal qilaman. Dadam juda ham xavotir olyaptilar. Buni ikkimizning ishimiz deb o'ylayaptilar. Ota-onangizning xabarlari yo'q deb o'ylayotgan bo'lsalar kerak. Dadangni holatlarini tushunyapman. Hozir boraylikchi, ko'ramiz. Yo'q, bu emas.
Alo. Assalomu alaykum, keni. Jahongirjon, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. O'zingiz qalaysiz? Ustoz yaxshilami? Yaxshi o'tiribsizlami? Rahmat, Xudoga shukr. Ustoz ahvollari qalay? Tuzalib qoldilarmi? Ha, rahmat, yaxshi. Haligi uzr, sizlarni ham ko'rganib bora olmadim. To'g'risini aytsam, yuzim bo'lmayapti. Lekin bir borishim kerak. Ha. Qo'ying bu gaplarni. Hammasi joyda. Men sizga bir masalada telefon qilyapman. Aytavering, quloqim sizda keni. Siz Ahmad bobo degan odamni tanimaysizmi? Ahmad bobo? Ha. Bilmadim, eshitmagan ekanman. Kim ekan u? U ustozingizni tanishi ekan. Juda ham eski tanishi. Yo'q, men tanimayapman. Nima gap o'zi keni? Nima qilish kerak? O odamni qidirib topish kerakmi? Endi shu nima qilishligini bilmayman-u, shu odam bilan ustozingiz o'rtasida bir nimalar bo'lgan. Negadir ustozingiz har kuni shu odamni oldiga borib kechirim so'rayapti. U esa kechirmayapti. Yo'q, ustoz kechirim so'rayaptimi? Bo'lishi mumkin emas. Nega? Nima bo'lgan bo'lishi mumkin? Men ham shunga hayron qolyapman. U odamni oldida katta gunohkorman deydi. Lekin nimaligini aytmayapti. U odam ham hech narsa demayapti, faqat qarg'ayapti. Yo. Boshim qotib qoldi. Shunga sizga qo'ng'iroq qilyatdim, balki siz bilarsiz deb. Yo, yo, men unaqa odam haqida eshitmaganman. Balkim biror bir odamni nohaq ayblab qamatib qo'yganmikan? Nima deb o'ylashni ham bilmayapman. Hayronman. Lekin men ustoz bilan bunaqa holatlarni eshitmaganman. Ustoz doimo aql bilan, adolat bilan hukm chiqarganlar. Birovga yomonlik qilganlarini eslay olmayman. Men yana bir surishtirib ko'raman. Shunday qiling, o'g'lim. Xo'p bo'ladi. Alishirga ham aytdim. Endi bordimi, bormadimi, telefonni ko'tarmayapti. Ustozingiz, men uyda zo'rg'a ushlab o'tiribman. Ertalab tong otishi bilan yana boraman deb turib oladi. Qayerda yashar ekan u odam o'zi? Bilmadim, uzoqroq joyda. Qarang, o'zim bilan o'zim bo'lib e'tibor ham bermabman. Siz xavotirolmang, keniga. Men o'zim u odamni qidirib topishga harakat qilaman. Rahmat, rahmat, mayli, sog' bo'ling. Yangilik bo'lsa xabar beraman. Ha, namuncha kech qolib ketding. Qalaysan, yaxshimisan? Ha, ushlanib qoldim-da. Tuzomisan? Rahmat. Nega ko'chaga chiqib olding? Ha, bitta boradigan joyim bor edi. Nima, Alisherning yoniga bormoqchimisan? Ha, yo'qqa ham o'tamiz, undan oldin. Men aytgan ish nima bo'ldi? Haligi so'rab ko'rdim. Xo'p. Shunaqa odam bor ekan. Xo'p. Keyinchi? Nima keyinchi? Sotar ekanmi yo'qmi, nima bo'lardi? Unisini qanday so'rayman, og'ayni? Shu gaplarni begona odamga gapirib bo'ladimi? Ne so'ramaysan, nima qilasan so'rasang? Hazillashyapsan? Bu narsa bilan hazillashib bo'lmaydi. Og'zingdan chiqishi bilan birov olib ketib qolsa nima bo'ladi? Qoyili. Yuragim otib kallasdaydi, namchi qo'rqasan? Men seni tushunmayapman. Nimani tushunmayapsan? Biz qaysidir jinoyatchini qidiryapmizmi? Yoki jinoyatga qarab o'zimiz boryapmizmi? Menga qara, borsang tushunib olasan. Yur, bo'ldi, ketdik. Yo'q, shoshma. Ha? Ish qilib, bu men qo'rqqan narsa emasmi? Senga emasmi bu narsa? Menga qara, borsang bilasan, namchi ko'p gapirasan, o'tir. Bo'l, ketdik. Meni ishimni hal qilib ber, yo'q bilan ishing bo'lmasin. Olasang o'tir, xolamasang sur. Men bu haqda juda ko'p o'ylab ko'rdim. Lekin ochig'ini aytaman, hali o'zim bir aniq qarorga kelganim yo'q. Abdulla aka, men sizga hammasini tushuntirdim. Siz ko'nglingiz to'q qilavering, hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'ramiz. Mayli, ish qilib aytganing kelsin. Unda to'y kunini gaplashsak. To'y kunini? Ha. Men shuning uchun keldim. Endi buyog'ini sal oshirib yuborma, deymi o'g'lim? Endi to'yini gaplashishga ota-onang bilan kelasan, o'g'lim? Yo'q, bo'lmaydi. Nima bo'lmaydi? Haligi dadam toblari yo'q, shuning uchun kelolmaydilar. Otang kelolmasa, onang kelsin. Onam ham kelolmaydilar.
Keling ustoz. Shuni ikkalamiz hal qila qolaylik. Sen oshirib yubormadingmi? Ha? Nima bu senga maynavachlikmi? Shunda ham o'zing ikkilanib yuribman. Yana seni gapingni qara. O'zi ota-onang rozimi bu to'yga? Ha, rozili. Rozi qilaman. Hali ularning xabari ham yo'q. Degin? Aytayapman-ku, rozi qilaman, deyarli qilaman bo'ldim. Menga qara. Bunday qilamiz. Sen hozir borib uyga ota-onangni ko'ndirgin. Bir qarorga kelishsin. Onangni o'zi kelsa ham mayli. Lekin albatta kelsin. Chunki men seni ota-onangsiz o'zim hech narsani hal qilmayman. Ertaga men seni otangni oldida uyatli bo'lib qolishni istamayman. Tushundingmi? Tushundim. Yaxshimisiz oyijon? Ahvolingiz yaxshimi? Yaxshi. Humoyin yaxshimi? Nimaga uni olib chiqmadingiz? Gulnora, Humoyin endi kap-katta bola bo'lib qoldi, a uyda darsini qilib o'tiribdi. Namuncha so'radingiz? A bugun uyingizga borib kelgandingiz-ku? Nima, bugun uyingizga chiqmadimi? A keldi, chiqdi uyga. Aniqmi? Voy, men sizni aldamasam kerak, opa. Akam yaxshi bo'lib qoldilarmi? Yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. Ha. Men bir gapni aytishga chiqqandim. Lekin noqulay bo'lib turibdi-ku. Tinchlikmi, oyi? Ha, tinchlik. Bugun anona opasi kelgandi. Unga turmushga chiqishga rozi bo'ldingiz, shunaqami? Opa, men ham uni istamagandim. Lekin u qo'yar qo'ymas har kuni kelyapti. Nima qilishni ham bilmasdan qoldim. Qo'ysangiz-chi. O'zi Gulnora bunaqa bo'lmagan ekan. Sizga tortgan ekan-da o'zi. Bu nima deganingiz? Hech narsa. Siz opa, ayol kishi bo'lib turib, meni tushunishingiz kerak-ku. O'zi shundoq ham akamga qanday aytishni bilmasdan turibman. Hech qachon. Hech qachon bu behayolligingizni akangizga tushuntirib o'tirmang. Shundoq ham o'zi muammolari boshlaridan oshib toshib yuribdi. Endi sizni bu ishlaringizni, bu muammolaringizni eshitsa, bundan besh battar kasal bo'lib qoladilar. Tavba, nima bo'lgan o'zi bu oilaga? Sharmandalar. Endi nima qilamiz? Nima qilardik? Uydagilarim bilan gaplashib ko'rishga harakat qilaman. Oyiz ko'narmikanlar? Tushuntirib ko'raman. Menimcha ko'nadilar. Dadasi ahvoli bunaqa bo'lsa, qanaqa qilib kelalar? Sen bularni o'ylama. Hammasini menga qo'yib ber. Bundan ko'ra uyga kir. Tag'in dadangdan gap eshitib qo'yma. Alisher aka, nima bo'lganini aytmadingiz? Nimani so'rayapsan? Nimaligini bilganimda so'ramasdim. Nima bo'ldi? Siz shuni aytmayapsiz menga. Ko'nglim xotirjam bo'lsin, ayting. Seni ko'ngling xotirjam bo'ladigan narsa emas. Umuman, senga aloqasi yo'q narsa. E'tibor qilma, xo'p? Qanaqa qilib sizga aloqasi bor narsani menga aloqasi bo'lmaydi? Menga hammasini aytasiz deyapman sizga. Yashirishga urinmang. Go'zal, iltimos. Uyga kir. Hozir umuman gaplashadigan ahvolda emasman. Nima bo'lganini bilmayman-ku. Lekin tushkunlikka tushib qopsiz. Iltimos, o'zingizni qo'lga oling. Menga hali keraksiz. Bilaman, siz juda ham kuchli odamsiz. Hamma narsani yenga olasiz. Bunaqa tushkunlikka tushmang. Men sizga ishonaman.
Yok. Bunga kuchim yetmaydi. Bu narsani hal qilish meni qo'limdan kelmaydi. Ne kelish qiyin bo'lib ketdi uni? Bilmasam qayerdan bilaman. Sen o'sanisanmi bolani? Ustimdan kulyapsanmi? Qayerdan taniyman? Seni deb surishtirdim-ku o'zi. Xo'p, bo'pti. Gapiraverma har xil gapni. So'radim shunchaki. Ana, kelyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimaga? Yaxshimisizlar? Ha, rahmat, yaxshi. Kech bo'lganda ko'chada nima qilyapsizlar? Siz oldingizga keldik, nima qilardik? Bunaqa gapirma, seni birinchi marta ko'rib turibman. Xo'p. Lekin biz siz oldingizga kelganmiz, Xurshid jo'natdi. Ha, boya menga qo'ng'iroq qilgandi. Xo'p, aytdimi? Nimani aytish kerak edi? Sizlar o'zi Xurshidga kim bo'lasizlar? Hech kim. Eski tanishdi sen bo'ladi. Mana bu o'rtog'i. Men har kimga sotavermayman, tushundingmi? Bizlar har kim emasmiz, aka. Bo'ldi, gap ko'p aytirmay. Bilib, surishtirib, keyin kelamiz. Men pulni olingda, bo'ldi, ish hal qilib bering. Yo, meni sada bo'layapsizmi? Bashanam shunga o'xshayaptimi? Agar shuni qo'yilayotgan bo'lsa, juda ham qattiq adashasiz. Oling, pulni oling, ish qiling, bo'ldi. Yo, aka, shunchalik biz iskovchiga o'xshayamizmi hozir? Yo'q. O'xshamaysan. Bo'ldi, oling, nima muammo? Hozir. Qayerga ketdi endi, nima u? Bilmasam. A, pulni oldi, olib chiqsa kerak. Olib chiqsa, olib chiqaman deb aytadi-yu. Ha, shoshma-chi. Qanaqa odam bo'la o'zi? Xo'p, pul olib ketsa qayerga boramiz? Qayerda topamiz uni? Javob berasanmi? Men bilmayman, oshna. Sen tiqdin o'zi shu ishga. Endi boshimni og'ritma. Kutib tur, chiqib qolar. O'zi har kuni qurol olib yurganda gapirishingni qara. Baqir, baqir, qurol deb hamma joyga baqir, hamma eshitsin. Gulnora, qaynonang har doim senga shunaqa muomala qilyaptimi? Qaynotangchi? Yo'q. Faqat qaynonam oycha. Men amakim bilan juda ham yaxshiman. Alisher akam ham yomon emas. Aldamayapsanmi? Meni xotirjam qilish uchun aytmayapsanmi bu gaplarni? Yo'q, oyi. Unaqa qilayotganim yo'q. Ha, qaynonang hali beri xovurdan tushadiganga o'xshamayapti. Bilmasam, endi bir gap bo'lar, oyi. Ha, mayli. Bo'lmasa yaxshi demagin. Meni deb gapni tagida ham qolib ketding, Gulnora. Mayli. Oyi, to'xtang. Bu nima deganingiz? Nimaga gapga qolaman? Aytaman-da, Gulnora. O'zi kechgacha o'ylab-o'ylab zo'rg'a chiqqandim. Oyi, men roziman. Nima? Men roziman deyman, oyi. Men rostdan ham aytayapman, oyijon. Men yaxshilab o'ylab ko'rdim. Biz nohaq ekanmiz. Sizni nohaq ayblagan ekanmiz. Hali juda ham yoshsiz. O'zingiz uchun yashashga haqqingiz bor-ku. Men siz tomonman. Menga ham kerak bo'lsa, amakim, kennoyimga ham, Humoyunga ham qarab o'tirmang. O'sha odam bilan turmush qurmoqchimisiz? O'zingiz uchun ham yashashingiz kerak-ku. Mana men o'zim oilam bilan bo'lib ketaman. Ertaga Humoyun ham o'qishi bilan, uylansa oilasi bilan bo'lib ketadi. Lekin oyijon, siz yashashingiz kerak. O'zingiz uchun ham yashashingiz kerak. Kechiring oyijon. Men nohaq edim. Shu vaqtgacha faqat o'zimni o'yladim. Sizni umuman o'ylamadim. Endi sizni tushundim, oyijon. O'zimni mehribonim. Voy, qizim, qanaqa kunlarga qoldim. Unaqa demang. Hammasi joyida. Endi men kap-katta ayolman, yosh bola emasman. Bu narsani tushunmaydigan. Hammasi joyida. Siz nimani istasangiz, shuni qiling, xo'pmi? Siz erkin odamsiz.
Mayli, bo'pti qizim. Sen bora qolgin. Qaynanangdan gap eshitib qolmagan. Yana gaplashamiz. Rahmat, oyijon. Xo'p. Nima kelmayapti? A men qayerdan bilaman, shoshmasa chiqib qolar. Bu bola chiqmaydi 100%. Vahima qilavermagin. Bugun ko'rgan odamlar emas bular. Bu ishlar bilan anchadan beri shug'ullanar ekan. Nima qilayotganini biladi o'zlari. Xo'p, nimadan qo'rqadi hozir? Qara ko'chada it yo'q, mana. Kimdan qo'rqyapti? O'zi bilan ortiqsa bo'larmidi? Yur, boraylik. Olib, xo'p, shoshma, chiqib qolar. Biz uxladik. Nima baqir-chaqir bo'lyapti? Siz ne deb, aka? Qachondan beri kutyapmiz sizni? Ishim bo'lgandan keyin kutasanlar-da. Xo'p, olib chiqdingizmi, berasizmi? Faqat bu yerda ochma. Men ketgandan keyin kutib, keyin ochasan, xo'p? Faqat keyinroq. Bo'ldi, yur, ketdik. Ketdik. Dadasi. Dadasi nimaga unaqa qildingiz? Nima qilibman? Alisherjonni o'zi kelgan edi. Gaplashib olaylik deb. Bechora bolani qaytarib yubordingiz. Hech qanaqa bechora emas. Men shunchaki sovchilikki uyindagilar kelsin dedim. Shu. Ha, uydagilarning ahvolini bilasiz-ku, dadasi. O'zi bilan gaplashsangiz bo'lmaydimi? Sen yana nimalarni istaysan? A? Senga yana nima kerak? Menga qara, sen jig' o'zingdan ketib qolmayapsanmi? Nima qildim men, a? Shunchaki bechorani xafa qildingiz, deyapman. Aljirama. Jinni sangli gaplaringni gapirmagin, xo'pmi? Ota-onasi keladi, keyin qolgan gaplarni gaplashamiz. Ha, otda onasi kasalda. Bas qil dedim. Men ahmoq emasman. O'zimdan o'zim erga berib yuboradigan. Keyin Alisherning uyida xotini bor. Bilasanmi shuni? Ha. Hali ota-onasini bu narsalardan xabari bormi yo'qmi qayerdan bilasan? Sen qaysi miyang bilan qizingni Alisherga berib yubormoqchisan? Ertaga uydagi xotini bu yoqqa janjal qilib kelsa nima qilasan? Yoki sudga bersa? Ha. Nega sudga beradi, a? Ha, u xotini o'zi zo'rg'a o'sha uyga sig'ib o'tiribdi-ku. U ularning muammosi. Sen ularning ishiga aralashmagin. Xo'p, ertaga ota-onasi kelib bizga qizingizni olib keting desa, nima qilasan? Gapir. Nega jim bo'lib qolding? Demaydi unaqa. Chunki Alisherni o'zi shuni xohlagan. Ha, men Alisherni juda yaxshi bilaman, nima xohlashini. Xullas, oldin uydagi ota-onasini ko'ndiradi. Rozi rizoligi bilan kelib qo'lini so'raydi. O'shandan keyin to'y bo'lishi mumkin. Men hali qizingni uzatayotganingga rozi bo'lganim. Shukr qiling, xo'pmi? O'zimni zo'rg'a tiyib turibman. Hali hech gap emas, aynib qolishim ham mumkin. Shayton isidan, nafs ovchisidan qocholmay qolgan. Qadri to'kilgan bugun kechilgan ey iymon mu nomus arzon mu nomus sarson mu nomus nomus sizlarga yolg'on mu nomus tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan